Qo'yir opa, qo'yir. O'tir kerak deb o'tirsin. San bu yo'q. Ikkalangga hech qachon tanqid qilish foydasi yo'q. Keling, zo'r polvon. Xalqni olqishini olish kerak, duosini olish kerak. 500 ming so'm ikkalangniki. Bitta serisi ham bor. Olishma, o'zim qarayman. Bak. Bir sarkasi ham bor ekan. Bak, qarang. O'zingiz qarang, o'zingiz. Karambo nima bo'ldi? Olishasan. Olishasan. Tez yugur. Nishon yo'g'disi. Turing o'rningizdan. Aylanib turing. Akam, akam turg'azing. Aka, aylanib turing. Ey, shu yoqqa boring. Siltab siltab maktab. Kel. Shu yoqqa kel, hozir. Serob ketmay tur. Qo'yma, qo'yma. Qo'yma maktab. Duo qilasan. Davron polvon. G'uzordan Og'ibek polvon. 100 ming so'm kerak. Bu yoqqa kel. Hozir, hozir men o'zim boraman. 100 ming so'm, men ko'ray, keyin qaraymiz. 100 ming so'm. Tomoshabin ko'rsatsin. Alibek. O'g'li. Bir minut, quchoqlashtirib to'xtab turing. Alibek ishla, Alibek. Bir minut. Ikki qo'l olishasan. Ikki qo'l. Ikki qo'ldan keyin men o'zim quchoqlashtiraman kerak. Bo'ladimi? Olishasan. Aktan bilan Surxondaryoning ikki qo'l. Abdulla qani muborak. Aziz. Chiqtir hozir. Mani garang qilma, o'tiribdi, ko'zimni ko'rmayman. Qadam ko'rmayman. Chekkaroq o'tiribdi, chekkaroq. Aylan. Azamat, o'tiribdi, mani oldimda kim ekan? Kim o'sha o'tiribdi? Uzoqdan majbur. Tur, har o'tir, qator o'tir. O'zing ishla. Kel o'tir. Qani Abdulla. Halol bosdi shu. Maktab qo'yma, shu qo'yarma. Qo'yarma maktab. O'tiribdi. Ey, bakovullar! Mani oldimga nima jo'natyapsizlar bu yoqqa buncha odamni? Sila qayda? Shunday turg'azing. Kurash to'xta 5 minut. Kurash 5 minut to'xta. Mana shu yerda chiqarasan, keyin kurash bo'ladi. Chiqaraman shuni. Tez. Qani bu yerdagi bakovullar, qaranglar bu yoqqa, tez.